Hammaga salom obunachilar. Sizlar bilan bugun men o'zimni ismim, ya'ni sizlar bilan bugun Almas pastkilikcha master bo'ladi. Bu videomizda biz shu serverlarni ochib, ularga qanday kirishni bilamiz. Bo'lmasam hamma yaxshi joylashib oldimi? Yeb ichishga narsa olib kelganlar. Sizlar bilan men Almas pastkilikcha master. Bo'lmasam bosh birinchi o'rinda bularni chiqarishni o'rganamiz. Bilmay kirib ketdim. Birinchi nevni bosasizlar, keyin advokatga o'tib ketmasdan mayda tushunchani bosib IP adresiga pvpcraft.ru bega xohlaganingizcha yozib tashlaysiz. Bu yer ham turaveradi. Bo'ldi. Mana birinchi mana bu server ochdi. Mashinasi bunday bosib turgan server. Mana mashina ochdi. Hozir mashina ochib oldik bir balo qilib. Hozircha ko'rsataman. Ana endi sizlar bilan yana tashqalay. Yana hozirgi o'xshab play.pvpcraft.ru bega alt. Mana aytgancha sizlarda unaqa narsa chiqmaydi. Menda borligiga achchiq narsalar chiqyapti. Endi blog party.ru bega ham qolgandik. Sizlarda bu narsa chiqmaydi. Menda borligiga chiqyapti. Sizlarda bu narsa chiqmaydi aksincha. Bitta. Play.mafia menimcha shunaqa. Yana bilmadim. Xullas, men ochaman. Esimda qolmagan. Agar Mafia Craft topmoqchi bo'lsanglar, sizlar murojaat qilinglar. Mana bu o'zbek youtuberga. Bu youtuber sizlarga har xil serverlarni ochib o'rgatadi. Kirishni ham o'rgatadi. Mana qaysi server kerak? Magismok, Mafia. Xohlagan serverlarda mashg'ulotlardan o'tib o'rganasizlar. Aytgancha bu kanalga o'tib obuna, yangi videolar chiqmasligi mumkin. 2 hafta oldin chiqqan, lekin chiqishi ham mumkin. Shuning uchun qo'ng'iroqchani ham bildirish tugmasini ham bosib qo'ying. Bu yerda o'zim do'stlarni chiqaradi. Har xil do'stlar bor. U ham albatta o'zi Minecraftda o'ynagan do'stlar bilan o'ynaydi. O'ynaganlarni chiqaradi. Tushunganlar tushundi, tushunmaganlar ertaga tushunadi degan gaplar bor. Shuning uchun mana bu hatto Telegram kanali ham bor bu odamda. Rasa kontentlar chiqaradi. Mendan ham ko'p, to'g'ri. Men ish yutmaganimga ancha bo'ldi. Minecraftda shuning uchun kechirasizlar. Mana ko'ryapsizlarmi? Har xil narsalar boshqalardan kontent ham o'g'irlab turadi ba'zida. Lekin zo'r videolar tiqilib yotibdi. Bilmayman deb qolay.
Xo'sh, bu yerda o'zimning do'stlarim ham bor. Qayda bilmadim. Bitta yerda bor bo'lishi kerak. Hammasini o'chirib tashlamagandir. Nima bo'lsa ham eski xotiralar turgandir. Albatta men bilan ham rasmga tushgan. Meni do'stim bo'lgan oldinlari mazza qilib o'ynardik u bilan. Lekin hozir yo'qolib ketdi. Men ham uncha blok party serverlarga kirmay qo'ydim. Agar men bilan uchrashib qolsanglar, meni skinim o'sha va ismim yozganimdek. Bo'lmasa o'zimizni videoga qayt. Mana bularga kirish uchun birinchi Wi-Fi bo'lish keraklarda. Xo'sh, qayda to'xtagandik? Demak, birinchi bashinga kirib olamiz. Kirgandan keyin sizlarda bunaqa narsa chiqadi. Undan keyin chatga kirib Rek 23 bo'ldi. Mahol bahorga hamma narsa bahorga ko'p narsa bor. Buyerda sizlar xohlaganinglarcha mayda dollarlaringlarni ko'tarchiringlar bo'ladi. Qaysi o'yinlarni ko'p o'ynayotganinglar bo'ladi. Bu yerda necha kishi onlaynligini ham ko'rinib turadi. Faqat men onlaynman. Bu yerda zo'r mana hozir sizlarga bitta aytib chiqaman. Qanaqa narsalar bor. Mana bunga eng kamida 2 kishi kirish kerak. 2 kishidan keyin boshlanadi. Mana shu kelgandan keyin qanaqa hammani o'zini bitta joy bo'ladi. Keyin vaqt chekkada mana joyda mana yerda narsa chiqadi. Ashuna vaqt tugasa bitta qurish kerak bo'lgan narsa bo'ladi. Uni ko'rib olishinglar kerak bo'ladi. Undan keyin xuddi ashuni qurish uchun bloklar kerak bo'ladi. Ashuni kurasizlar. Bu blok party. Sizlar eng kamida bunda 1 kishi bo'laverasizlar. Birinchi bunga kirganlardan keyin 50 minut vaqt bo'ladi. 50 minut tugasa ichinglarda bitta rang-barang blok paydo bo'ladi. Xuddi shu rang-barang blokka turishinglar kerak vaqt tugar. Mayda darajalar tugaguncha. Bitta shu bloklardan qochishinglar kerak. Uchinchida hamma bilgan o'sha mini o'yin Bed Wars. Buni ko'pchilik o'ynashni biladi. Shuning uchun tushuntirmasam ham bo'ladi. Hidesek. Boshlaymiz. Давай. Şu bitti mi? Mana. Bu Hidesek serveri. Bu serverga kirganlarda sizlar vaqt eng kamida 3 kishi bo'lish kerak bu serverda. 3 kishidan keyin boshlanadi. 2 kishi bo'lsa boshlanmaydi. 3 kishi bo'lish kerak. Qaranglar, bu ideal berkinmachoq bo'ladi. 1 kishi hammani tanlab oladi o'ziga xos. Tanlagandan keyin 1 kishi bekinadi. Keyin hamma bitta server o'z bitta blok tanlaydi. Ashida bor bloklardan bittasini keyin ashiga aylanib qochib yurasizlar. Bu Mobs top. Bu albatta bu yerda sizlar har xil botlarga qarshi chiqasizlar. Sizlar qancha bot o'ldirsanglar sizlarga ashicha miq degan narsa beradi. Xuddi miqdan ayda chekada qilichlar bo'ladi. Tashlatib bosib ko'rsataman. Mana xuddi shu yerda sizlar xohlagan mobillarni o'ldirasizlar. Keyin necha marta o'ldirgan bo'lsanglar mayda ash narsalarni olasizlar. Agar yo'q o'ynayman, bu hech kim kirmayapti deb ashuna desanglar, chatga kirasizlar. Spawn deb yozasizlar. Bu yerda chiterlik ham qilsa bo'ladi. Lekin birinchi o'rinda chiterliklar qilinglar. Bu yerda ko'pchilik chiterlarni yomon ko'radi. Mana ko'p odam mana aytasizlarki, bular nima? Bular top 10 ta eng kuchli o'yinchilar. Mana bu yerda ana Bobur, mayda ham Bobur degan o'yinchini men taniyman uncha. Bu yerda keyin mana Vanilla Survive. Bu yerda survive qilasizlar. Sumo.
Sumoda PvP qilasizlar. Kreativda o'ziga o'zi ochilib ketgan. Shuning uchun 250 ming. Mayda bonus. Bu bonusni ham ochib tursanglar bo'ladi. Va mana narsalar. Bu donat. Buni haqiqiy pulga sotib olasizlar. Bu o'yindagi bu o'yindagi pul emas. O'zimizni o'zib emas. Rossiya puliga sotib olasizlar. Mana masalan, ko'mir 100 monet. Fly degan narsa, say degan narsa 50 rubl. Iron temir ya'ni. Bu king qiladi. Pet spider o'rgimchak haliinaqa uy hayvonini beradi. Undan keyin o'rgimchakka aylana olasizlar. Endi gold time set vaqtni boshqarasizlar. Pet villaga uy hayvon qishloqiga aylanasizlar. Fet yorted bir diamond. Per skelet qo'shadi, keyin skeletga aylanasizlar. Help degan narsa beradi, keyin uncha bilingan emerald. Credit donat. Banquet pet pig bu cho'chqani beradi. Animal pig cho'chqaga aylanasiz. Keyin netherite. Banal beradi, keyin pet enderman uy hayvoni animal endermanga aylanasiz. Tushuntirgan bo'lsam yaxshi, hamma tushundi. Endi ikkinchi serverga o'tamiz. Mana ikkinchi server PvP Craft. Bunga ham PvP Craftni bosasizlar. Bunga ham kirib olamiz. Uzuncha internet chiqmayapti, nimaga bu ham ochmayapti. Umuman ochmayapti. Ismimizni bir balolar master toptashidik. Afsuski bu serverlar ochmadi. Hammadan uzr so'rayman. Bu videomiz uncha qisqa emas, 12 minut. 12 minut emas, 13 minut olib ketyapti. 13 minut olib ketyapti. Xo'sh, bo'pti, videoni to'xtatamiz. Video yoqqan bo'lsa hammaga rahmat. Like va obuna bo'lib qo'yinglar. Sizlar bilan men Almas pastgacha master bo'ldi. Hammaga xayr.